Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar hamda bizni kuzatib boruvchi ashaddiy muxlislarimiz hamda san'atga qiziquvchi aziz yoshlar. Muxlislarimizning talablari va istaklari bo'yicha o'zimizni challenge'imizni e'lon qilamiz. Challenge shartlari shundan iboratki, bizni qo'shiqlarimizdan bittasini jonli ijroda cover tarzida kuylaysiz hamda bizni Telegram raqamlarimizga video tarzida yo'llaysiz. Bu sizdan kelgan videolarni biz shaxsiy Instagram profilimizga joylab boramiz hamda Instagram profilimizda eng ko'p marta ko'rilgan hamda eng ko'p like yiqqan video egasini biz g'olib deb topamiz. Va challenge'imizda g'olib bo'lgan ishtirokchimizga qimmatbaho, ya'ni televizor sovg'a qilinadi. Ishtirokchilarimiz orasida eng menga yoqqan ijrochiga o'zimning shaxsiy sovg'am bor. Hurmatli muxlislar, challenge'imiz 1 oy, ya'ni 15-mayga qadar davom qiladi. Sizlardan chiroyli ijrolarni hamda chiroyli video roliklarni kutib qolaman. Hurmat bilan Bobirbek Rapoyev. Challenge'imiz boshlandi.